o'sha kuni negadir Jo'raqul oshxonada har doimgidan ko'p ichib, ustaxonada har kimga osilib, so'kinib, hammani bezor qildi. Tillajon ishlagan pulini onasiga berish uchun uyiga ketgandi. Aks holda yomon bir to'qnashuv sodir bo'lishi turgan gap edi. Biroq to'qnashuvni hech kim to'xtatib qola olmadi. Urush olovi yondimi? Bugun bo'lmasa, ertaga atrofni o't oldiradi. To'qnashuvdan avval mazkur jarayonning uzviy qismi bo'lmish bir voqea bo'lib o'tgan edi. Tillajon qishlog'iga borib kimni ko'rdi? Ozodani. Ozoda kelibdi deb eshitgandan u ko'chasiga bir ish bahonasida borishdan o'zini tiya olmadi. Chaqirib gaplasha olmaydi. Hatto ro'para kelganda ham. Yo Alhazar, qiz bola ham kishini shu qadar sehrlab tashlaydimi? Seni sevaman, Ozoda, sevaman. Yana bir bor bitta sinfda o'qish uchun jonimni berishga tayyorman. Jinni bo'lib qolayozdi bechora oshiq. Keyin baribir bo'lmadi. Agar ko'ra olmasa, tasodifni kutib yuraveradimi? Jur'atsizlik ham evi bilan. Hech qurmasa sinfdoshlik sababi bor. Nihoyat, uni amakisinikiga ketayotganda uchratdi. O'sha qalam qosh, ohangrabo ko'zlar jilmaygan edi. Tillajonning bo'lari bo'ldi. Otdan yiqilibsanmi, Tillajon? So'radi u. Yaxshi bo'lib ketdingmi? Ha, o'zingchi. Men hech qayerdan yiqilganim yo'q. Kulib yubordi qiz. Yozda yana boraman. O'qiyman. Tutilib bo'lsa-da, nima demoqchi ekanligiga ishora qildi Tillajon. Biroq Ozoda birovlarning orzu va rejalarini tinglab o'rganib qolgandek, yaxshi, dedi-yu yo'lida davom etarkan, bolalarga salom deb qo'y, dedi. Tillajon ustaxonaga qushda yengil qaytdi. Yangi yil kunlari Ozoda qishloqda, u bilan bitta havodan nafas oladi. Agar sinfdoshlar yig'ilsa, bir dasturxon atrofida ham o'tiradi. U alyuminiy. Bugun kechasi men ham ustaxonada qolaman. Zo'r ish bor, dedi Jo'raqul shirin xayollarini buzib. Tillajon qo'lidagi bo'tlarni temir qutiga tashlab ortiga o'girildi. Oxirgi vaqtlarda og'zingga ha deb erk beryapsan, dedi. Yo'q, nega hamma gapimga xafa bo'laverasan? Jo'raqul yoniga o'tirib, yelkasiga kaft tashladi. Qiz bola ham bunday tez xafa bo'lmaydi. O'zingni ko'p erkak sanayverma. Xo'p, aka, xo'p, kesatdi Jo'raqul. Biror laqab bilan chaqirsam, sen ham javob qayta. Xafa bo'lgan et. Masalan, kundosh de. Tillajon o'rnidan turib, burun parraklari kerilib, lablari qimtildi. Adham usta va tog'asini yuz xotir etib, o'z qo'lini hurmat ustuniga kishanlamog'i lozim edi. Aks holda, maynavozning basharasiga boplab musht solardi. Kechasi ish bor deganimga sabab, Jo'raqul ham o'rnidan turib, dona-dona so'zladi. Anavi 011 ni ertaga olib ketishadi. Demak, mashina kechasi bilan bizning xizmatda. Shartda o'tiramiz, o'qishlog'inga boramiz. Ozodani chaqirib berasan. Nima deding? Tillajon nihoyat uning yoqasidan tutdi. Raqibi esa surbetlarcha davom etdi. Achchiqlanma, o'zingni bos. Yaxshi ko'rishga sening ham, mening ham haqqim bor. Ikkovimiz ham uni sevamiz. Shuning uchun kundosh deb hazillashyapman. Eshitishimcha, Ozodaning qo'lidan ham ushlamagan ekansan. Bu mayli. Muhimi, yaqin 10 yil ichida uylanishingga vabshe kafolat yo'q. Men esa shu yil yozda uylanaman. Mamashkam kasal. To'yimni ko'rib ketish kerak. Yana bir marta Ozoda desang, yoqamni qo'y. Mushlasang, mushlashaveraman. Lekin sen ishdan haydalasan. Bilasanmi shuni? Ozodaga kelsak, chakamugman. Ozodaga uylanaman dedimmi, tamom vassalom. Men bo'lmasam unga boshqa yigit uylanadi. Senga nima farqi bor? Mana rasmi, o'zi bergan. Tillajon sevgilisining suratini ko'rib, Jo'raqulni itarib yubordi-da tashqariga chiqib ketdi. Shu ketishda qishlog'igacha arazlab ketsa kerak deb o'ylaganlar yanglishdi. Oradan ko'p o'tmay ustaxonaga qaytib, indamay ishiga sho'ng'idi. Boy bo'lganingda bu muammolarga duch kelmasding. Yana gapni qo'zg'adi Jo'raqul. Menda to'yga yig'ilgan pullar bor. Senda-chi?
o'zingcha usta bo'lmoqchisan. Qachon ozodaga o'xshaganlarni ustaga bergan u, qachon ustaning qo'li mumayroq pul ko'rgan. Adham aka bobosidan qolgan tilla tangalarni topib olgan. Men esa bu yerda ustachilikni emas, ustaxona ishini yurgizish sirlarini o'rganish uchun yuribman. Kelajakda men ham ustaxona, mashina yuvadigan joylar ochaman. Katta oylikdan ko'ra kichik daromadli biznesing bo'lsin degan maqolni eshitganmisan? Ozodaga uylansam, o'qishida o'qiyveradi. O'sha yoqlardan ham bitta ustaxona ochib qo'yaman. Bahonada xotinimdan ham xabar olib turaman. To'g'ri tushuntirlar. Men sendan ozodani olib qo'yayotganim yo'q. Marhamat, qo'lingdan kelsa uylan. O'qish uchun pul ajratib tura olasanmi? Pul bo'lganida o'zing o'qirding-da, uka. Ey Jo'raqul aka, dedi yigitlardan biri. Tillajonni yerga uravermang. Balki unda ham pul bordir. Siz qayoqdan bilasiz? Go'dakligidan taniyman-ku. Opang chechan bo'lgur. Yeyishga non topish uchun ishlab yuribdi. Pulim bor. Senikidan ko'p. Nima deysan degan tilla. Buncha qo'rqasan. Xitob qildi boshqasi. Ha, pulim bor. Hamma narsam bor. Dedi tillajon ishini yig'ishtirib. Ko'zim to'q, nafsim to'q. Yigitga avvalo shu kerak emasmi? U Jo'raqulga qarab miyig'ida kuldi. Sal bo'lsa ham erkakday bo'lib yuring. Mendan yoshingiz katta-ku aka. Tulkilik bilan echkemanlik yarashmaydi sizga. Ustaxona quloqni qomatga keltiruvchi kulgiga to'ldi. Jo'raqul allanimalar deb tillajonga hezlangan choq 011 Jigulining egasi bilan Adham usta kelib qoldi. Negadir ikkovi ham jiddiy, qovog'i soliq edi. Kalitni Jo'raquldan olib, mashina turgan bo'lmaga ketishdi va birozdan so'ng yigitlarning yoniga qaytishdi. Biz kelguncha mashinaga hech kim teginmasin, dedi Adham usta. Ayri tomga to'yga ketyapmiz, tushundinglar-a? Ertaga karburatorini o'zim ko'rib beraman. Keyin sen Jo'raqul ta'mirlaysan. Karburatorini ko'rdim, deb Jo'raqul endi maqtanishni boshlagan edi. Adham usta unga quloq solmay, kelishdikmi yigitlar? Dedi hammaga bir-bir ko'z tashlab. Biroq vaqt yarim kechaga yetsa-da ulardan darak bo'lmadi. Shunisi aniq ediki, to'y kechki 11 da tugaydi. Bundan chiqdi. Adham usta va mashina egasi ustaxonaga kirmay, uylariga jo'nashgan. Ustaxonadagi boshqa yigitlar ham ketib bo'lishgan edi. Endi ozodani chaqirishning iloji yo'q. Kech bo'ldi, dedi Jo'raqul oshxonadan ichib qaytgach. Shunda ham ularning ko'chasidan Jigulida o'tamiz. Qara, magnitofon ham bor. Musiqani teshib yuborgudek qo'yamiz. Kayf, borasanmi? Tillajonning ichi qizidi. Ammo Adham ustaning so'zini ikki qilish, ikki o't orasida qoldi u. Bormayman. Bo'lmasa o'zim ketaman. Nafrat bilan qo'l siltadi Jo'raqul. Adham akaga chaqimchilik qilgan erkak emas, kelishdikmi? To'xta. Ha, rashk qo'zidimi? Ikkisi bir-biriga g'azablab tikilishdi. Xo'p, boraman, dedi tillajon. Lekin ozodaning uyi orqasida mashinani to'xtatmaysan. Signal chalmaysan. Musiqani balandlatmaysan. Okey, mister, deya chest berdi Jo'raqul. O'tir. Yo'q. Avval yukxonaga kluchlarni sol. Buni oxirigacha ta'mirlamaganman. Buzilib qolsa asqotadi. U hojatxona sari ketarkan qo'shib qo'ydi. Yukxonani yopish esingdan chiqmasin. Ayoling joyida emas sen bolaning. Tog'amga so'z berdim deb nega jim yuraveraman? So'radi tillajon o'zidan. Shundoq ham lafzimni buzyapman. Ustoz taqiqlagan mashinada yo'lga chiqyapman. Jo'raqulning xayoliga ham kelgani yo'q. Nahot hayot shunaqalarga kulib boqsa. Uni bolalik davrimdayoq urib o'ldirishim kerak edi. Jo'nadilar. Yo'llar tillajonni qishloqqa dushmani ila boshlab ketdi. O'ziga o'zi bir qarasa sotqin, bir qarasa dayuz, bir qarasa Jo'raqulning malayi bo'lib ko'rindi. Biroq nafrat bilan birga ajib sehrli tun bag'rini ochib borar, magnitofondan taralayotgan qo'shiq butun olamni zabt etib, dunyo ulkan konsertxonaga aylangan edi. Qishloq chiroqlari ko'rindi. Shu uylarning birida ozoda shirin tushlar ko'rib yotibdi. Yaqinda u yana Toshkentga ketadi.
shundan so'ng qachonlardir yozda qaytadi. Ishqdan sarmast yigitga tunda yor orom olayotgan uy orqasidan o'tish allanechuk shirin azoblar va'da etmoqda edi.